Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli Shoshuv TV kanalini kuzatuvchilari, sizlar bilan men Jamshid Ismatov. Bugungi videomizga xush kelibsiz deb bugungi videomizni do'stlar boshlaymiz. Ana bir ukamiz har kuni Telegramdan yozardi, Jamshid aka, assalomu alaykum, hormangizlar. Kecha hasharga kelaman deb ham niyat qilgan ukamiz mana bugun oilasi bilan usta hormanga osh qilib kelibdi. Do'stlar, juda ham xursand bo'ldim. Alloh rozi bo'lsin. Farzandlaringizning rohatini ko'ring. Endi o'zingizni tanishtirsangiz, qayerliksiz? O'zim Pasarg'on tumanidan, Charxon Yetishar mahallasida turaman. Shu oilalaman, 3 nafar, 3 nafar farzandim bor. Bizning obunachilarimiz bilan bir salomlashib oling. Ha, hammaga salom. Shu keldim, ko'rdim ustalarni, hormanga keldim. Mana ishlar yaxshi ketyapti ekan. Rauf aka, mana shunday ihson ishlarida faol ekansiz-da. Boshqa joylarda ham, mana vodiyni, masalan, Toshkentda mana katta-katta loyihalar bo'lganda, o'shalarga xormanga borib ham turar ekansiz, so'rab turar ekansiz. Alloh rozi bo'lsin. Bu ukamizni 3ta qizi bor ekan, do'stlar. Hali o'g'li yo'q ekan. O'shanga bitta chiroyli duo qilib qo'ysalaringiz, shu yigit ham Xudo xohlasa o'g'illi bo'lib shu o'g'li elga, mana shu vatanga xizmat qiladigan o'g'illar bo'lishini Allohdan so'raymiz. Chunki musofirni duosi javobat deydi. Endi Raufga mana keling sizga ko'rsataman. Bismillahir rohmanir rohim deb bundan 25 kun, 20 kun oldin boshlagandik. Mana shu darajaga yetkazdik. Mana o'zingiz ko'rdingiz, hozir siz aytayapsiz, videolarda aka juda ham hovli katta ko'rinar ekan, lekin unaqa katta emas ekan. Bu kamerada shunday katta ko'rinadi-da. Lekin mana ko'ryapsiz, shu 4 sutik, 5 sutikka yetarli joy. Mana bu yerda endi biz hammomni boshlash arafasidamiz. Mana ko'rib turganingizdek, hammom mana bu yerda tandirxona bo'ladi. Mana bugun do'stlar kecha sizlarga aytgandim, tandirxonani mana bu yerda turqog'ini olamiz deb, turqoqlarni oldik aka. Ustini, lumbazini qildik. Endi Xudo xohlasa, mana bu yerdan bugundan g'ishtni terib boshlaydi. Undan keyin shuvoqlari chiroyli chiqyaptimi uy? Gavi yo'q, zakonni. Men hasharga kelmoqchi edim. Hasharni aytmadingiz. Dam olish kuni, yo, men o'tgan kuni kim hasharga kelsa deb aytganman, hech kim. Endi mana siz ko'nglingizda bor ekanda, ko'nglingizda bor ekan bugun keldingiz. O'zingiz telefon qildingiz. Telefon qilmasa men qanday uni majburan hasharga chaqira olaman? Yo'q, nima qilib uylarimki hamma videolaringizni ko'rib boraman. Ha. Hashar kunida men shu boyagi kesa turdik-ku ustalar. Ha. Nima edi? Pastalarni. Ha, aytasiz degan. Ha, o'shanda kesa turdi, ertaga nasib bo'lsa aytsa o'taman, videoga chiqib ketadi shu aytalar deganini kutdim, kutdim. Bosh yorganlaringizdan keyin aytib ketdi o'xtan bugun. Agar niyatingiz bo'lsa, Xudo xohlasa, kelasi shanba yakshanba kunlari o'zingiz temir yo'lda ishlar ekansiz, ha? O'sha dam olish kunlari bo'lsa, bemalol kelsangiz, mana shu yerda ustalarga ha degan tuyaga madad dedik-ku, ha deb turasiz. Birgalikda ishlaymiz. Alloh rozi bo'lsin. Kattakon rahmat sizga. Hamma sizga ham. Bugun juda ham xursand qildingiz. Men kutmagandim. Hozir yana Samarqand mikrorayondan bir ikkita singillarimiz telefon qilyapti-da, Jamshid aka lokatsiya tashlang, bir xormanga boramiz. Mana siz boshlab berdingiz, endi kelaveradi. Kattakon rahmat sizga. Oilangizni boshiga omon bo'ling. Shu Xudo xohlasa o'g'illi bo'lganingizda birga o'tirish nasib etsin. Inshaalloh. Akalar, mana uy 8ga 8 mida Anvar usta. Mana shu uyni ustini kirishasini yopish kerak. Avvalambor assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Xolbay aka? Yaxshimisiz? Xolbay aka hamma taniydi. Xolbay aka ertalab ketdi, mana hozir ustalarda sheriklarni topib keldi. Anvar usta bu yerda ishni boshlayapti. Endi akalar bitta narsani aytmoqchiman. Bu ihsonga qilinayotgan ish. Qo'llaringizdan kelgancha narx-navosini chiroyli qilib aytsalaringiz endi bo'ladi-ku, baribir bozorda ham aka molni 50 mingga sotding, 50 mingga sotding, 40 mingga sotding degan gap bo'ladi. Savdo bu o'zimizni o'zbekchilikda azaldan bor. Shu savdosini pishirsak-da
ertaga ertalab taxta bozorga borib, o'sha kerakli mahsulotlarni olsakda, ertadan ishni boshlab 1-2 kunda shu kirishasini yopib bersalaringiz, qolgan pol patologni ham yana gaplashamiz. Mana Anvar usta bor shu yerda. Bu o'zimni do'stim, bu ustalardan bu bola olib kelgan. Hammasiga mana shu kontrol qiladigan bola. O'sha demoqchi bo'lganim, sizlar narxni aytsalaringiz, bemalol qolganini savdo qilamiz. Mana shuncha xalqimiz bor, qo'lidan kelgancha musafirda yurib, o'zini oilasidan orttirib, kimdir 10 so'm, kimdir 100 so'm, kimdir 1000 so'm pul tashlayapti, shu uy shu darajaga yetib keldi. Shunday. Inshaalloh bundan buyog'i ham shunaqa chiroyli bo'ladi degan umiddamiz. Shu xalqimiz bizni duo qilib tursa, mana shu ustalarning haqqiga ham duo qilib tursalaringiz, chunki musafirda duosi ijobat deydi-da. Juda yaxshi ish boshlaganmiz. Siz boya Chimboyobaddan dediniz. Chimboyobadda bizni 24-razisda aylanay xolamiz bor. Juda ko'pchilik taniydi o'sha 24-razisda. O'tgani mana shu Anvar usta do'stim bilan birgalikda o'sha onaxonga ham xalqimiz bilan birgalikda Ihsonga mana shunday chiroyli 5 xonali uy qilib berganmiz. Xalqimiz qo'llab turgan, bizlar harakatdan to'xtamay. O'shanga aytingizlar. Endi hozir shifrni narxi 38 mingdan 40 ming ana shu atrofda. Shunday bo'ladi. Endi oldindan bu narsa kelgan ota-bobomizdan bitta eshikrom qo'yish 1 kilo go'sht puli bo'lsa, o'sha davrdan hozirgacha shunday shifrdagi o'sha yarim puli. Misolga 40 ming shifr bo'ladigan bo'lsa, usta o'sha taxtasini oshiradi, rekasini qoqadi, bir dona shifrga 20 mingdan oladi. O'sha narxga mana shu Ihsonga qilinayotgan uyga rozimisizlar? Rozisiz bo'lsa, Ihsonga kim rozi bo'lmaydi? Endi qo'llaringizdan kelgancha yana qanchadir tashlab bersalaringiz, u o'zlaringizning ihsonlaringiz. Ana shu yerda nechta shifr ketsa, endi biz 70 ta ketadimi, 65 ta ketadimi, 80 ta ketadimi, buni aniq bilmaymiz. U sizlar bilasizlar. Chunki mana uyda bu tomoni fronton bo'ladi, bu tomoni qoladi, chunki yomg'ir uraydigan tomoni biz tunka qo'yib yuboramiz tepasi frontaniga, qolganiga qumshoq qo'yib yuboramiz. Keyin mana tandirxona 5 metr enligi, uzunligi ham 1 metr. O'sha tandirxonani ham bir sikat qilib, mana yerda balarlari bor, rekani olib kelib beraman. Buni ham birdan qo'shib yuborasizlar. Shunga mana Xolboy aka bugun ertalabdan ketdi. Men sizlarni topib kelibdi. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Xolboy aka sizdan ham Anvar ustaga ham kattaga rahmat. Anvar usta aytdi-da, hozir biz dedi 5 kishi birinchi uni qilsak, keyin buni qilsak, u vaqt ketadi. Menga iloji boricha ertaroq shuni tugatishimiz kerak. Chunki 3 ta yetim bolasi bilan bir ayol hozir birovni uyida yotibdi. Oldin bir molxonada yotib, juda ham qiyin ahvolga, qiyin vaziyatga tushib qolgan oilaga shu xalqimiz qo'lidan kelgancha yordam berib, ertaroq shu uyini tugatib, o'zlarining uyiga olib kelaylik. O'zlarining uyida har bir inson o'zini uyida bemalol oyoq yozib yotaladi, erkin yashaydi. Erkin yashaydi, to'ppa to'g'ri. O'shanga sizlarga kattakon rahmat, bo'lmasa ertadan materialni olib kelsakda ishni boshlasak. Bitta soat ichida juma kelishingiz 9:10 larda men o'sha taxta bozorda bo'laman. Siz ham shu vaqtga qarab 10 larda. 10 emas, 11 dan. Nimaga 11 da o'tdi? Onlargacha men kelaman-da. Bugun ham nechida keldim? Shu 10 20 10 10 larda keldim-da. Shu paytiga kelaman. 9 da turib endi shahardan kelishim o'zi bo'lmaydi. Men ana qilib berasiz. Nima kerak shu bertishib falon keyin. Soat 9 lardan keyin bemalol ochiladi hamma taxta bozori. Bu kuni 7 da mi, 6 da ertalab kelib taxta bozor yopiq ekan. Ham dushanba kuni ekan, ishlamagan ekan. Mashin bilan olib tashayman. Bo'lmasa qanday ertaga o'sha yerda hamma narsasini hisob-kitob qilamiz-da, kerak bo'lsa. Ha, sizda daftar uchga bo'ladi. 8 ga 8 dedim, ko'rdingmi? Qarang-da, mana bu buyi ham, ini ham 8 ga 8 bu. Bu tomoniga nechta ketadi dedi kecha? Ha? 50 ta shifr ketadi. Bu tomonini lekin qandaydir bu tomonini ha, 3 qatordan ketsa ham u bu taraf kanyurt bo'ladi. Bu tomoni kanyurt bo'ladi. Issiq bo'ladi, bu yer javolmi? Javolganda qoplab ketadi ya'ni. Ha. Issiq qoplab. Ertaga kelajakda o'zlari imorat qilsa ham qo'shib ketish uchun biz ha, shuni qilib ketyapmiz kelajakda.
Marakta kısa bu. Pandırxona bir sikat mana bu tomonga suv tushadigan qilamiz. Mana shu usta bo'lar. 8 ga 8 buradigan bo'lsa 6 kere 6 ga 8 8 ta shu kichik ekan nima bo'lsa. To'g'rimi? Bir 8 50 ta shifr ketsa mana bu yog'iga ketadi hali shifr tomonga ketadi. Qanaqa bir davomdami? Şaraitki karayımız. Birinci şu üydikini kıvalaylık, ondan kiyin maslahat kılıp, bir gün, yarım günden kiyin o mablağımızga karab, bana şu halkımızga şunu ayıttaman, dostlar kolları izden kilgençe, cüde köp akökeler, opa singiller ayetişti, Cemşit Özgün'e iş süs kiti yaptı, degen gepler buldu. Min bunu açıcası ayıttaman, keçeyim ayıttım videoda. Mana shu ekraningizda ko'rib turgan karta raqamlarga qo'llaringizdan kelgancha o'z oilangizdan ortirib beryapsizlar. Bilaman, sizlarni ham tushunaman, musofir yurtda yuribsizlar. Lekin tez bo'lish uchun hamma narsa mablag'ga kelib taqaladi. Qo'llaringizdan kelgancha o'sha karta raqamlarga pul tashlab tursalaringiz, mana ustalar bir emas, ikki partiyaga bo'linyapti. Birinchi partiya tandirxona mana shu shuvoq, mana shu ishlarni boshlaydi. Ikkinchi partiya kirishani qiladi. Kirishani qilib bo'lgandan keyin pol qilish kerak, patolog qilish kerak. Anvar usta keyin adilkasini boshlash kerak. Mana hozir akvachilar ham kelib ketdi. Akvachilar ham kelib ketib, o'lchab ketdi. Aka, seshami, chorshami kuni akva tayyor dedi. Akvachilarga ham ichidan pul berganmiz. Qo'llaringizdan kelguncha mablag'ni tashlab tursalaringiz, xudo xohlasa inshaalloh 10 kun birinchi uy yilgacha biz xudo xohlasa inshaalloh o'zi uyda ko'p ishlarni qilib bo'lgan bo'lamiz. Usta bo'lar, sizlarga kattakon rahmat, ishlaringizga omad. Erta gaplashamiz, Xolbay aka. Mayli. Siz ham bugun borib ular bilan damni oling, ertaga g'ayrat, shijoat bilan kelib uchalaringiz. Bu yoqda xarajatingiz o'zingiz bilasiz-a, qancha qolgan, necha puldan qolgan kecha shu vaqtdan keyin. Yog'ini endi olmaydi-da. Ha, endi bular alohida. Yo'q, yog'ini olmaydi. Demak, Xolbay aka hozir ketib qoladi. Ishlamayman deydi. Ba'zan azmayapman. Xudolasa bo'lmasa sizlar bilan gaplashamiz. Kattakon rahmat. Do'stlar, keyin like bosishni unutmaymiz. Like'ni gumillatib tursa, xudolasa ertadan menimcha ish avjida bo'ladi. Ertaga tin bo'lsa yakshanba. Bugun ko'rdilaringiz do'stlar, bir ukamiz ham kelib ketdi, temir yo'lda ishlayman dedi. Juda ham nima deydi? Yaxshi inson ekan. Ustalar bilan tanishib, Anvar aka deb Jamshid aka g'ayrat qilyapsizlar, Alloh rozi bo'lsin deb bugun ustalarga xormanga osh qilib kelgan ekan. Agar kimnidir niyati bo'lsa, Pazdarg'om tumani Qancharboq qishlog'iga bemalol kelishlaringiz mumkin. Mana endi ustalar 6-7 kishi bo'ldi. Qo'llaringizdan kelguncha yordam qilib turasizlar. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Qani ketdik. Do'stlar, men juda ham xursandman bugun. Alloh rozi bo'lsin. Sizlar qo'llab-quvvatlab turibsizlar. Xursandligimning yana bir boisi shuki, bugun mana ustalar keldi. Kirishani mana ertadan boshlaydi. Akvachilar erta seshanba, chorshanba kuni akvalarni tayyorlaydi. Bu yog'i Anvar usta hammom bilan tandirxonani teradi, hojatxonani, undan keyin stechkalarni qiladi, shuvoqlarni boshlaydi. Xudo xohlasa do'stlar, birinchi uy yil kunigacha biz juda katta ishlarni amalga oshirib, o'zi yerlarni tekislab, adilkalarni qilib, mana shunaqa ishlarni qilib boshlaymiz. Xudo xohlasa uzog'i bilan birinchi uy yilgacha juda katta ishlarimiz bitadi. Mana bugun chisla 18 bo'lsa 12 kun bor do'stlar. 12 kunda ichida biz juda katta ishni amalga oshirib bo'lamiz. Siz agar hozir bizni 10 ming, 20 ming odam ko'ryapti. O'sha 10 ming, 20 ming odam 10 ming sumdan 1 dollar bo'ladi. 10 ming sum, 10 ming sumga bitta kola olib ichishimiz mumkin. Yoki akalarimiz bir pachka sigaret ham hozir 15 ming, 18 ming bo'lib ketdi. Bir pachka sigaret olib chakishi mumkin. O'sha bir pachka sigaret yoki bir dona koladan voz kechsak, bir kun 1000 ta, 2000 ta odam mana shu yetim bolalarni uyini tez kunda tugatamiz. Miskinlarni, yetimlarni boshini silagan inson payg'ambar safida turar ekan degan hadislarni eshitgan har bir inson biladi. Xudo xohlasa shu bolalarni ertaroq o'z uyiga kirgizsak, men juda ham xursand bo'laman. Chunki bugun har tomondan usta akvachilar kelgan, bu yog'i kirishachilar, bu yog'i Anvar ustani komandasi. Bundan keyin yana ish sekin ketyapti deydigan ayrim bir insonlar bo'layotgan bo'lsa,
sizler bilan finalda gaplashaman. Va nihoyat dostlar ko'rganlaringizdek mana qo'limda boshlang'ich sinf o'quvchilari uchun o'zbekcha, ruscha, inglizcha lug'at bu kitobni kimga olib kelganimni o'zlaringiz bilasizlar. Hozir buni egasiga topshiramiz va sizlar bundan keyin like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Qanimda ketdingizlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Yaxshi, yaxshi. Anorusta? Ha. Bu qizchaga nima dediniz hozir? Sovg'a olib keladi dedim, Jamshid bo'ng dedim. Ha, endi kameraga qarasindagi salom bersin akalariga, opalariga. Assalomu alaykum. Izozaxon, yaxshimisiz qizim? Ishlaringiz yaxshimi? Mana men o'tgan safar so'ragandim. Nima orzu qilasiz deb. Allohdan nima so'ragan bo'lardingiz deganimda siz nima orzu qilganingizni aytdingiz? Kitob. Qanaqa kitobida? Rus tili kitob. O'qish kitob. Ingliz tili kitobi. Rus tili. Rus tili. Ko'zingizni yumasizmi bir daqiqaga? Yo'q. Ya qo'lingizni oling, ko'zingizni yuming. 1 2 3 ko'zingizni oching. Voy, o'zimda asal qizimda. Bu mana boshlang'ich sinf o'quvchilari uchun o'zbekcha, ruscha, inglizcha lug'at kitobi. Mana qizim. Endi siz mana o'zbekchani ham o'qiysiz, ruschani ham, inglizchani ham, hamma lug'at ichida jamlangan, siz orzu qiladigan mana rasmlari bilan do'stlar. Mana misrofkan rasmi bor ekan, choynikdagi, vilka, qoshiq, pichoq hammasini ham ruschasi, ham o'zbekchasi, ham inglizchasi. Xursandmisiz? Nima deyish kerak? Rahmat. Xudo xohlasa mana shu kitobni o'qib, do'stlar, Izoza hali 5 yoshda-da. Xudo xohlasa inshaalloh 7 yoshga kirguncha 2 yil bor. 2 yilda o'zbekchani ham, ruschani ham, inglizchani ham chiroyli biz aksent tiniq qilib gapirishga harakat qilasiz, to'g'rimi? Endi bizga bir nima aytib bering. Mana sizga mana kitob sovg'a qildik. Yana ona tili o'qish kitoblarini ham gaplashib keldik. Ularni ham olib kelishga harakat qilamiz. Ayting ruscha biror nima ayting. Ota jonim baxtimdir, ana jonim baxtimdir. Chiroylidan chiroyli shu makon baxtimdir. Paketdan chiqdir bu makon Irshoddan yo'l charog'on baxtli bo'lingizga pasportdir O'zbekiston. Ay, asalim O'zbekistondan ayirmasin. O'zbekistondan ayirmasin. Tinch yurtda mana shunday she'rlar yarashadi. Tinch yurtda qo'shiqlar kuylanadi degan ota-bobolarimizning gapi bor. Qanaqa sharoitda bo'lishimizdan qat'i nazar, Allohga behisob shukr O'zbekistonimiz tinch. Endi qanaqa voqealar bo'layotganini, butun dunyoda qanday hodisa bo'layotganligini o'zlaringiz ko'rib turibsizlar. Inshaalloh do'stlar, qo'llaringizdan kelgancha shu qizimizni ham chiroyli duo qilib qo'yasizlar. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Xursandmisiz? Endi borib ayangizga ko'rsating. Mana menga chiroyli sovg'ani topshirishdi deb. Boring endi. Do'stlar, mana bugun videolarimiz albatta ketma-ketligi sizlarga yoqayapti deb umid qilaman. Albatta mana shu videolarimizga iloji boricha Alloh yo'lida bir dona like bosib ihson beraman. Bugungiday sizlaringiz ko'rdilaringiz mana Xormanga ham kelib ketishdi. Shunday Xormanga boraman. Zakotim bor edi Jamshidjon, zakotimni beraman deydigan insonlarga yetib borish uchun bir dona Alloh yo'lida like bosib qo'llab-quvvatlab tursalaringiz ishimiz tez bitadi. Mana men bugun juda ham xursandman. Ertadan juda katta ishlar boshlanadi va bugungi videomizni boshida kelgan ukamizni ayoli mana shu ozgina bo'lsa ham shu ihsonimiz bor edi, shu oila uchun
dedi. Allah razı olsun. Ukajon, sizni ham ishlaringizga rivoj. İlahım Allah panahı da bo'ling. Şimdi bana bugün Anvar usta bismillahirrahmanirrahim deb hammomda terishni boshladingiz. Ishonganim sizsiz. Siz yana bir joylarga ketaman, hasharga boraman deb yurmaysiz. Siz mana shu yerda men bilan shu loyiha tugaguncha birga bo'lib tursangiz, hali biz siz bilan ko'p qiynalgan oilalarga uy qilamiz. Charchash bo'lmayaptimi? Yo'q, endi nima charchash. Mana bugungi voqeani o'zingiz guvohi bo'ldingiz. Mana bizni obunachilar sizni qo'llab-quvvatlab turibdi. Anvar ustadan Alloh rozi bo'lsin deb. A sizni ham o'sha insonlarga, musofir yurtda yurgan, o'zini oilasidan orttirib ihson berayotganlarga bir dildagi gaplaringiz bo'lsa, bemalol mana kamera siz uchun tayyor. Anvar usta, men nima deyman, hamishagi shu gapdi. Hamishagi nima gap? Sog' bo'lsin, omon bo'lsin, topganlari to'ylarga bersin, yaxshi kunlarga bersin. Aytganingiz kelsin, aytganingiz kelsin inshaalloh. Oilasini orttirib, tayyapti, ihson qilyapti. Yana shu do'stimni ishlatyapsizmi? U o'zi ishchi-ku. Ishlayman deb kelgan-ku. Ixlosga kelganmisan? Nima deyapti Anvar usta, do'stim? Nima desa deyversin. Do'sta barmi? Do'sta barmi? Bizda yana do'stlar, do'stimiz bor. Mana bular ham birga kollejda o'qiganmiz. Jonboydan Akmal do'stimiz Koreya Respublikasida o'z ish faoliyatini olib boryapti. Juda ko'p ihsonlarni berib keladi. Do'stim, mana sizni eslayapti Anvar do'stingiz. Xudo xolasa ertaroq oilangizni bag'riga kelsangiz Koreyadan. Birga hamma do'st o'tiramiz. Xudo xolasa hammasi zo'r bo'ladi. Mana bu ustini stejka qilaydigan bo'ldik, ha? Mana bu turbalar ham hammasi joyida. Lekin mana tandirxona zo'r bo'libdi. Ana tuproqlarini olindi-ku. Mana simni salgina endi ko'tarishimiz kerak ekanda, shu xalaqit berar ekan, ehtiyot bo'lib terib turasizlar. Buni ham bir amallaymiz Anvar usta. Qarang, mana tandirxona mana shu yerda burchakda tandirxona bo'ladi, to'g'rimi? Bu yerda o'choq, bu tomon o'tin qo'yadigan chiroyli mana kengish, mana koridordan kirib kelganda Ayrıca stalba koysa bulardı. Stalba? Koyar mısın onu? Bana yerden 3 metre balantlıkta buluş gerek mi indi bu? Hammam ki, hammam bana şu bir tane üstünden 2 metre. 2 metre. Adam benim alır yere diyeyim bana. Bu meşin istiyorsan. Ha. Kendi tiye tiyemez bu şey buldu. Bugün keç keçe gayretmenin kanı, irtege kança kıştırır gelsin. Bugün bana bu tamamını bilen, he, o tamamını terip koyun. İşik bir yerden buladı, bana bir yerden işik buladı. İrtiyo, beni ait dersiniz. Bana bir yerden işik bulsa, ki bana bir yerden bir de işik buladı. Burtadan koyabiliyiz. İşik kayardan koyabiliyiz. Şu çiftiden de, bana şu yerden. Ha, bu orka tamamını bayağı kıyım. İlgiç. Utraydı gen, bu çırayla. Razi olka bulan. Isıktan çıkar, sağ böyle mi? Utrayıp kim yemeğe çıkıp gidiyorum. Ha, közü izle. Gav yok. Anı mı anı kayadan kılamız, piçkanı? Piçkanı mı? Şeyden mi? Bunda yok. Şeyden mi? İstediğin kılıç gereği. Şeyden mi var? Piçkan, bana şundayı kırıp gidiyorum ki, bana şu yerden piçkanı kısak, oğlum bana şu yerden yonatta. Ben piçkanı var mı? 50-60 santimetr tosh turadigan joyi ham bo'ladi. Mana bu yerdan tandirxonadan bemalol o'choqni oldida o'tinni tiqadi. Bu g'ori tepaga chiqib ketadi. Demak, xat qo'yma. Bunga ham azbestorba kerakmi? Yo'q. Kechagi azbestorba ham 100 mingga olib keldi 3 metrligi. Bo'ldi, qo'ldan kelgancha. Keyin buni ichini qum shuvoq qilasizda, qora qum zatrkasiga ketsa qizil qum Çike Türkiye'siye gitti. Ey Allah razı olsun. Kattiko rahmet. Bari izge şükür Anvar usta. Ve bana şu kartta rakamlarına kuludan kilgençe 10 rubl buladı mı? 20 rubl buladı mı? 100, 200, 1000, 500 rubl buladı mı? Taşla etkilenlerim Allah razı olsun. Kırgızistan'dan, Tacikistan'dan, Kazakistan'dan, Türkmenistan, Karakalpakistan ve özümüzde Uzbekistan'dan bo'lgan birodarlar. Musofir yurtda turib ihson qilyapsizlar. Topganlaringiz yaxshi kunga buyursin. Bergan ihsonlaringiz Alloh dargohida qabul bo'lsin.
Şunun bilen bugünkü videomuzu uzun hayası getirdiniz. Toktan benim yapım var. Hop toktadım bana, toktadım. Kanaka yapıyız var. Bize fakat kul için işlemeyelim, biz aran bu. Kulan bizler için işlersin. Ha, siz ne demekçisiz, hazır düşünmedim. Yok, onda diyorsunuz ki, kul için işlemeyelim bu, kul için yapsın. Hop, fakat kul için işlemeyelim ki siz. Sizden ihsan kıl yapsınız ki. 10 binlik joyda. Qasat, ihsan qulsangiz, oilaga olib borasan deb so'rayapsiz-ku. Yo'q, misol gap sizga. Shular aroqa yozib jo'natdi deyapti. Shularga siz ham yo'q, to'xtab turing. Hozir Anorusta hozir bu yerda ozgina razbor qilyapti. Bu razbor emas. Hozir Anorusta demoqchi bo'lgani, hozir aytyapsiz, men ishlayapman, faqat ihsonga yoki faqat pulga emas deyapsiz-da. Misol gap qarang, mana g'ish 1000 so'mdan terilsin, bunisi 500 so'mdan terilsin. Oxiriga borib itogasi chiqadi-ku. O'sha itogasidan ham keyin, mana shuncha bering deb kam pulda aytyapsiz-da. Siz ham oilangiz bor-ku, deyapman. Shu berganiga ham shukr qilib, barakasini bersin, kam bo'lsa ham ko'p o'rnida qabul qilyapsiz. Buni ham har kim qila olmaydi. Anorusta. Men pulga qiziqib ishlaganim yo'q-da endi. Bilaman. Agar pulga qiziqib ishlaganingizda men bilan yurmasdingiz. Ashuda. Bu nechinchi? 1 2 3 4-chi loyiha. Ikkita loyihada qatnashmagansiz, 4-ta loyihada ham men bilan birga yelka-yelka turishingiz uchun ham katta sabr, kuch kerak. Vaqt keldi, pul bo'lmay qolsa ham Anorusta sizni rashat qila olmadim deganimda ham, bir an nima bo'lib qolar, siqilmang, menga pul kerak emas degansiz. Ana şu gapingiz için hürmet kılalım. Gap yok. Allah razı olsun. Dostlar, Xudo xolasa şu Anoristan'ı hem hakkıya çırayla dua kılıp, Xudo xolasa yakında bu hem imarat kütaremen de yaptı. Yani mihman alıp gelemen de yaptı. Dua kılıyızlar. Şu yigitte hem omadını versin. Allah razı olsun sizden. Kiyingi videolarda görüşünce, hayır, sağ olun.